Bizga kamidan ana shu chiroyli kvartiralarda yashash nasib qilsin deb qolamiz. Hammaga assalomu alaykum. Yana bitta chiroyli sifatli remont qilgan uyimiz bozorga chiqibdi. Adresi Vokzal Ekarning orqasida biladi. 5 qavatli devorso'rlikning birinchi qavatida 105 metr kvadratda, boshqa narsa esa 125 ming yevroga sizlar uchun arzon qilib savdo qilib beramiz. 4 xonali kvartira, skvazin xonalikka ega bo'lgan kvartiramiz. Tashqi ishdan kirishda kattagina garderobni bu yerda ancha muncha narsangiz sig'adi va mana bu yerda surma zona qilganlar, bu yerda esa dekorativ chiroyli oynalar o'rnatilgan. Chap qo'ldan boshlaymiz. Birinchi xonamiz bolalar yotoqxonasi, marhamat ko'rishingiz mumkin. Bu yerda o'z idingizga moslab mebel texnika olib kirishingiz mumkin va mana bu yerda uyimizning oshxonasini ko'rishingiz mumkin. Hamma mebel texnikalar o'rnatilgan. Bu yerdan deraza uchun chiroyli pardalar, bu yerda og'ishli stol va dekorativ oynalar chiroyligina qo'yib ketganlar va bu yerda smart TV televizorlar o'rnatilgan. Eshiklarimiz hammasi krashini emniyatdan bo'lyapti. Mana bu yerda uyimizning umumiy salonini ko'rishingiz mumkin. Hamma jihozlar o'rnatilib ketilgan. Hech narsa olib kelish kerak emas. Uyimizning kadastr dokumentlarida umuman muammo yo'q. Va mana bu yerda uyimizning mehmonxonasi ko'rishingiz mumkin. Juda ham shinamgina mehmon bizlar o'rnatilgan. Jurnalist stol, derazamiz tashqari tomonga qarayapti. Chiroyli pardalar, new klassik dizaynlar o'rnatilganlar. Uyimizni chiroyligina lyustra bezib turibdi va bu yerda kattagina smart TV televizorlar o'rnatilgan. Keyingi xonamiz bilan bolalar yotoqxonasi, marhamat ko'rishingiz mumkin. Bu yerda ikkita mehmon mebellar o'rnatilgan, chiroyli mebellar o'rnatilgan va derazaning tashqari tomoniga qarayapti va paravochi ishlab turibdi. Lyustra uyimizni bezab turibdi. Bu uyimizning kadastr dokumentlarida umuman muammo yo'q. Keyingi xonamiz kattalar yotoqxonasi, marhamat ko'rishingiz mumkin. Ikki kishilik mehmon mebellar o'rnatilgan. Kattagina garderob shkafchalar, abifkachalar chiroyligina paravochi ishlab turibdi va chiroyli pardalar uyimizni bezab turibdi. Kattagina smart TV televizorlar bu yerdan o'rnatilgan va mana bu yerda uyimizning saunalari ham bor. Bu uyimiz kimga qiziq bo'lsa agar bunaqa vaziyatni qo'ldan qo'yib bermanglar. Birinchi qavatda 125 ming yevrodan sizlar uchun arzon qilib savdo qilib beramiz. Salomat bo'linglar.